Men yaxshi pul topaman, lekin baribir ehtiyojlarimga yetmaydi. Balkim ayol kishi bo'lganimmi? Xo'jayinim vafot etgan, o'quvchiman. Yo'q, ayol kishi bo'lganingiz emas. Juda ham ko'p milliarder ayol kishilar bor. Juda ham ko'p. Agarda pul topsangiz, ehtiyojlaringizga yetmasa, demak siz ehtiyojlaringizni hisob-kitob qilmaysiz. Ya'ni doimiy ravishda hisobot olib bormaysiz. Shunda siz topgan pul ehtiyojlarga yetmaydi, shuning uchun. Bu yerda maslahatim doimiy hisobot olib boring. O'zingiz uchun hisobot daftari tuting. Hisobot olib borganda e'tibor qarating. E'tibor faqat chiqimga qaratilmasligi kerak, kirimga ham qaratilishi kerak. Ya'ni men rasxodim mana shu, mana misolga men rasxodim 1000 dollar, demak men 2000 dollar topishim kerak. Shunda 1000 dollarni rasxodga ishlataman, 1000 dollarni esa chekiga qo'yib qo'yaman. Tushundingizmi? Birdaniga olib borish kerak, ham chiqimni, ham kirimni. Ana o'shanda topgan pulingiz yetadi sizga va siz doimiy ulg'ayasiz, ya'ni yana va yana topishga harakat qilasiz. Shunda boy bo'lishingiz ham tez-tezda.